Dostlar 2019 yılı bana oppoq Cobalt 2011 yılı yılı 80 tipası çi? Ha tipası ekeli tipası ya savdosu buluşur ki ne yani? Bozor 79'a gen beri var mı? 79'a beri var mısın? Hop faralar salın acaba bu arayın hani silahı korun yaptım yok. Barchaga assalomu alaykum do'stlar. Kanalimizga xush kelibsizlar. Sizlar bilan har doim gidey Jahongir. Aziz do'stlar, Qarshi mashina bozorini 6-sentyabr yangi narxlar bilan tanishtirib o'tishga harakat qildik. Mashinalar arzon yoki qimmat, o'z fikringizni kommentariyada kutib qolaman. Xullas, ko'p gapirib o'tirmayman. Videoni boshladik. Do'stlar, 2014 yil 2-chi pozitsiyada oppoq Cobalt avtomobili, mana uzoqdan ko'rinishlari. Mana tumankalari. Mashina holati zo'r. Balon kısmı, balonlar balon ortaça. Motor kısmı ne? Birden kursu tutup getiriniz. 1.5 Abion motor, Aves Tormus, Delcor akümülatör, kondisyoner bor. Hop, maşina fakat benzinden mi yana? Fakat benzinde yürü maşina. Kraska joy kanak ha? Kraska joy mas iş içe bor. İş içe bor ha? Pas kısmı yok. Hamaz yürü. Şu mas? Pitnoy yarım. Pitnoy yarım ha? Maşın kaydı ki? Harçta kaydı ki. Pravek Praveki 87 km yaman. Holatlari ortiqcha hech qanaqa o'zgartirishlar kiritilmagan. Mana bagaj ichki qismi zapaskalar joyida gaz ustanovka qilinmagan. Benzinli yuragan toza. Maşina ne iş bildi yoksa ki? 78 deyemiz gençler yürüyemiz. Bazar soradın? Yok abi. 70 olsa sağdası bu mu? Dengel, nakli. Yok yok 70. 74 ile olsa gençler. 74 ile olsa sağdası bu mu? Varentki bu mu? Yok varentki. Varentki yok, nakli. Telefon numarız? 97'li. 97'li. 1-3, 1-0, 1-0. 1-3, 1-0. 314, 0-1-40. Aha, telefon okup sağdaklı işleriz mi? Dostlar 2019 yılı mana Gentra avtomobili oppoq svetda mana uzoqdan ko'rinishlari. Mana holatlar zo'r. Pastki tumankalari ochiq. Mashina 2-chi pozitsiyadan deyman mana. 1 mi? Xo'p, mana 1 evromi? Balon holatlari normal mana. Kalpalar o'rnatilgan. Mana mashina. Orqa tarafdan uzoqdan ko'rinishlari. Kraska joyi qanaqa mashina? Bilmiyorsun. İngilizce yok mu? Hop, motor kısmını kurduğunuz. Hidravlikası bor. Bro 5 avion bana. Kondisyoner joyda. Metan gaz ustanovka qilingan. Aves Tormus. Hop, hamma narsasi joyda. Probe qancha ekan bilasiz? Hop, mana salonlar holatda. Taylar polik qilingan yo'q, rezin tashalgan, probeg 22 ming, ha. Avto sistemalar mana ortiqcha hech qanaqa o'zgartirishlar yo'q. Mana bagaj qismi, metan gaz baloni. Shunday. Taylari mana. Berayotgan toza yigitim, bir qaron ko'raman. Nech pul yo'qsa? 115. 115 variantga bormi? Faqat naqdmi? Telefon nomeringiz? 91 li 636 0999. Telefon qilib, savdo qilib, batafsil ma'lumotni bilishlaringiz mumkin. Do'stlar, 2013 yil Cobalt avtomobili 3-chi pozitsiyada 8 diskalar o'rnatilgan, mana. Aylantir ko'rsatamiz. Klientlar ham zo'r, savdosi bo'lishi mumkin. Bankalar holati, mashina 3-chi pozitsiyada. Mana 8 diskalar, balon holati yaxshi, normal. Orqa tarafdan uzoqdan ko'rinishlari mana. Mashina kraska joyi qanaqaki? Kraska yo'q. Top toza, bir tomchi kraska yo'q. Qayerdan mashinasi? Qarshi shahar mashinasi. Probeg qancha? Probegi? 7000 km yurganman. Holatlari. Xotaylar, polik qilingan yo'q, rezin tashalgan. Ha, rezin tashalgan. Ortiqcha o'zgartirishi yo'q. Hech narsa yo'q.
top hammasi radna. Radna. Hamma narsasi. Bir narsa o'zgargan yo'q. Rolan o'ziniki hammasi. Pastga 3. Hop, motor qismini ko'rsatamiz. 1.5 motor, ABS tormoz. Akkumulyatorlar holati zo'r, davrchi. Kondisioner bor. Holati zo'r. Benzindan deb mana. Hop, bagaj qismini ko'rsatamiz. Zapaskalar joyida. Mashina nech pul deyapsiz aka? 80. 70 lar so'rasa berib yubormaysizmi aka? Naqd. 70 tepasichi. 75 ga ham bermadim. 75 ga bermadingiz-a? 75 tepas savdo bo'lishi mumkin-a? Variantga bormi? Yo'q. Telefon nomeringiz? 99-344-70-01 telefon qilib savdo qilishlaringiz mumkin. Olsangiz pulga olasiz. Deb nomer. Mashinada olib chiqqandan keyin Jahongir o'zmi? Kuyadi. Ha, Jahongir. Bor, mashinada ko'raman deb chiqqan. Shuni odamlar ko'rganmi tog'a? Qancha so'rashyapti aka? Hozir ishlamish kelyapti. 68. 68. 60 so'rayapti. Men ham masalan yaxshi kunimga olish uchun olaman. Siz ham pul olasiz yaxshi kunimga. Mumkin bundan yaxshiroq mashina minaman deyapti sizam. Aytmayman, to'g'ri-da. Do'stlar, 2019-yil mana oppoq Cobalt. 5-chi pozitsiya. İkinci pozisyonda bana holatları. Balon holat mı? Yangi balon, mexke balon o'rnatilgan fotda. Mashinan orqa tarafdan ko'rinishlari. Kraska joyi qanaqa ekan? Top toza. Hop, motor to'xtatamiz. Hop, 5 abyom akkumulyator zavodski, yangi akkumulyator, ABS tormoz joyida. Kondisionerlar bor. 4-chi pakalini aytaman. Kutuş paketine yeten gaz balığı olmadı mı? Holatı zor. Hop. Salon kursu tutamız. Bir mi peki? Salonlar holat. Oturun ya. Teyler poli klinge yok. Rezin taşar gen. Prabek kaç aki? 21 bin yürgen prabek. Hop. Adı sistemeleri. Hiç kaç yürüme gerek yok. Hop. Bagajni ochish iloji bormi aka? Bagajni. Hop, mashina. Bagaj qismi. Metan gaz baloni zapaskalar joyida. Tay qismlar. Mashina nech pul deyapsiz? 94 milyon. 94. Qanchalik bo'lsa savdosi bor? Kelishamiz. 94. Hop, variantga bormi? Yo'q, variant yo'q. Barterga bor-a. Telefon nomeringiz? 97-lik. 97-lik. 589. 589. 99. 99. 77. 77. Telefon qilib mana savdo qilishlaringiz mumkin. Do'stlar, 2013-yil mana Lacetti avtomobili. GSV rangda mana. Dehqoncha qilib aytsa, delfin svet, mana uzoqdan ko'rinishlari. Balonni holati mana o'rtacha kalpakli o'rnatilgan. Mashina orqa tarafdan uzoqdan ko'rinishlari. Ochamiz kapotni ham. Kraska joyi qanaqa mashina? Bir tomchi kraska. Bir tomchi kraskasi yo'q. Top toza mashina. Probek qancha ekan? 82000. Holatlari poli qilingan, chipo, rezin tashlangan 82000 probek. Avto sistemalari orqa tarafdan. Mana 8 motor gidravlikasi bor. Kondisioner joyida. Atlanta akkumulyator yangi. Propan gaz balon ustanovka qilingan. Mana berkalari. Bagajlardan ko'rsatib o'tamiz. Propan gaz baloni 65 talik-a bu?
Mana taylari. Sapasi bilan. Mashinani nech million sizga? 85 million deyapman. 85. Qanchalar bo'lsa savdosi bo'lar aka? Bozor nima dedi? 70 beraman aka. 79 million, 70 million so'rashib beraman. 70 tepasi bo'lsa savdosi bor? 70 dan oshsa savdosi bor aka. Garantiyachi? Garanti yo'q. Garanti yo'q. Narxi? Telefon nomeringiz? 94-526-4544. Mana shu nomerga telefon qilib savdo qilishlaringiz mumkin bemalol. Do'stlar, mana navbatdagi avtomobil ham Lacetti GSV rangli. 2011-yil yili mana holatlari. Balonlar sakeriskada. Balon holati zo'r. Orqa taraflardan mana ko'rsatma aylantirib. Mashina kraska joylari qanaqa? Yo'q, bir tomchi kraskasi yo'q. Qayerdagi mashina? Shu qarshi. Qarshi shahar mashinasi. Probek 120. Kanalkali rul. Xo'p, polik o'rnatilgan, rezin tashalgan. Avtomatik sistemalar bor. Orqa taraflar. 100 qancha dedingiz? 122 ming, 7 ming. Kalit bilan ochasizmi mana? Yo'q, yo'q. Motorlarni ko'rsatib turaman. Hop. 18 motor gidravlikasi bor, Delcor akkumulyator. Konditsioner bor, metan gaz baloni. Hop, mashina holati zo'r. Bagaj qismini ochish iloji yo'q. Ochildimi? Ha, bagajlari. Shaffof metan gaz baloni. Zapaskalari joyida. Holati zo'r. Lacetti. Mashina nech pulda yo'qsa? 8 yil. 8. Qanchalar bo'lsa savdosi bor? Kelishamizmi? 75 so'rasa beraverasizmi aka? Kelishamiz. Savdosi bo'lishi mumkin. Variantga bormi? Variantga 1.5 bo'lsa bor. 1.5. 1-2 oyda shunday. Xo'p. Telefon nomeringiz 99. 99lik 529. 529 3848. 3848 telefon qilib savdo qilishlaringiz mumkin. Mana do'stlar, 2016-yil Gentra avtomobil, metallika. 2016-yil avtomobillari. Xo'p, balonning holati. Yangi balon. 4 mexanik balon o'rnatilgan. Xo'p, mana orqa tarafdan uzoqdan ko'rinishlari. Mana nikeli obsovkalar qilingan. Probeg qancha? 1 kundan. Probeg 1 kundan o'tgan ekan mana. Xo'p. Polik qilingan, rezin tashab qo'yilgan, probeg 1 kundan o'tgan. Ya'ni avto sistema sidinalari salfanga kesib qo'yilgan, holati zo'r. Mashina motor qismini ko'rsatib ketamiz mana. 1.5 motor. Gidravlikasi bor, akkumulyator mana. Yangi akkumulyator, xo'p, konditsioner o'rnatilgan. O'rnatilmagan, o'zi zavodski konditsioner. Metan gaz balon. 4-paket. 4-paket metan gaz balon. Ha, konditsioner bor demoqchiman-da. Kraska joyi qanaqa aka? Bir tomchi kraskasi yo'q. Kraska joyi yo'q umuman. Xo'p, shaffof metan gaz baloni. Tayyor qismlar, zapaskalar mana holati. Mashina nech bilyapsiz? 88 million. 88 million deyman, kelishamiz. Kelishasiz. 80 so'rab kimdir mart chiqib beraverasizmi? Yo'q, yo'q. Kam bo'la? Ha, yo'q. 80 tepasichi. Ha, tepasi kelishamiz. Tepasi savdosi bo'lishi mumkin. Kimga chiratmi? Hamma narsasi ratmi? Variantga vikipga bor? Yo'q, naqdga. Faqat naqd. Telefon nomeringiz 474 474 91 bilan. 91 bilan. 22-33 22-33 telefon qilib savdo qilishlaringiz mumkin. 2013-yil mana oppoq Cobalt avtomobili mana uzoqdan ko'rinishlari. Tumankalar yopiq, birinchi pozitsiyada. 2-mi? Xo'p, mana ikkinchi pozitsiyada. Balonlarning holati mana. Yangi balon, kalpaklar o'rnatilgan. Xo'p, orqa tarafdan ko'rinishi. 4-chi pakalini propana. Kraska joylari qanaqa? Kraska bir tomchi kraskasi yo'q. Probegi? Xo'p, salon mana holatlari. Taylar polik qilingan yo'q, rezin tashab qo'yilgan. Probeg 88 ming aka.
parça sistemler var. Orta taraflar CD'ne normal. Motor kısmını kursu tutamaz. 1.5 ampiyon. Akkümülatörler. Yani akkümülatör bana. Hop. Kondisyoner o'rnatilgan. 4-chi paketini propan gaz balon o'rnatilgan. Bagaj kısmı. Zapaska o'rni o'rnatilgan. Mashina nech bilyapsiz? 18. 80 so'raymiz. Kami bor. 80 kami bor. 75 lar bo'lsa ketam aka. Qaraymiz. Savdosi bo'lishi mumkin. Variantga, barterga bormi? Yo'q. Telefon nomeringiz 91-lik 466-466-2703-2703. Telefon qilib savdo qilishlaringiz mumkin. 2015-yil oppoq Cobalt mana uzoqdan ko'rinishlari. Hop. Yili 2015-yil. Holatlari zo'r. Balon holati zo'r, yangi balon. Yaxshi balon o'rnatilgan turibdi mana. Orqa tarafda uzoqdan ko'rinish. Kraska joyi qanaqa mashina? Bir tomchi yo'q. Mashina qayerdiki? Qarshi. Qarshi shahar mashinasi. Hop, salon holatini ko'rsatib ketamiz. Probegi 69 ming kilometr yurgan. Mana holatlar zo'r. Taylari mana polik qilingan, rezina tashlab qo'yilgan. Holatlari mana. Yangi chiqolga kirgizilgan sidinalariga. Xo'p, motor qismini ko'rsatamiz. 1.5 avion. Abistorus. Kondisioner bor. Xo'p, mashina. Mashina faqat benzinga mi mana? Benzinurgan mashina, gaz yuzini ko'rmagan. Mana orqa tarafi, bagaj qismi. Zapaskalar joyda. Mashina faqat benzinga yurgan edi. Qancha deyapsiz mashina? 85 so'rayapsiz, kelishtirib beraman. Qanchalar bo'lsa ketadi oxiri? Aytaveringlar aka. Bozor 79 qilgan bermaganman. 79 ga bermadingiz. 79 tepas ketadi bu. Ketar aka. 79 tepas ketadi. Variant bormi? Yo'q, aka, faqat naqd. Faqat naqd. Nomeringiz? 90-608-083. Mana shu nomerga telefon qilib savdo qilishlaringiz mumkin. 2018-yil Nexa 3 avtomobili, oq rangli mana uzoqdan ko'rinishlari. Mashinalar. Balonlar yangi. Mana nikelli obvisokalar o'rnatilgan. Xo'p. Mana balon holati zo'r. Yangi balon. Mashina. Orqa taraflaridan ko'rinishlari video registratsiya. Xo'p, mana qanotlar o'rnatilgan. Holati zo'r. Kraska joyi qanaqa mashinaning? Yo'q, bir tomchi kraskasi yo'q. Top toza. Probeg qancha ekan? 53 ming. Salon holatlari, kanapa nimalar, taylar polik qilingan, yo'q, rezina tashlab qo'yilgan. Probeg 53 ming. Xo'p, mana rullar almashtirilgan, audio sistemalar o'zgartirilgan, Pioneer barlari bor. Video registratsiya, antiradar. Xo'p, mashina chiroyli taxtlangan. Salon qismi. Xo'p, motor qismi 1.5 motordir, metan gaz ustanovka qilingan, akkumulyatorlar normal yangi akkumulyator. Xo'p, kondisioner o'rnatilgan. Gidravlikasi bor. Bagaj qismini ko'rsatamiz, xo'p, sizman. Metan gaz baloni. Zapaskalar joyida. Mashinani nechta bilyapsiz aka? 7.5 so'rayapmiz. 7.5. 7 lar bo'lsa ketam aka? Yo'q. Kamroq bo'ladi hozirroq. 7 ning tepasichi. 7 ning tepasi kelisha olaman. Savdosi bo'lishi mumkin. Variantga bormi? Yo'q, variant yo'q. Faqat naqdmi? Barterchi? Yo'q. Telefon nomeringiz? 97-380-0009. 97-380-0009. Telefon qilib savdo qilishlaringiz mumkin. Xo'p, faralar. Sal nima joyi bor ekan. Ana sizlarga ko'rinyaptimi yo'q?